assalomu alaykum uz yaqini tomosha qilib turgan aka ukalar opa singillar va hurmatli kanalimiz a'zolari sizlar bilan men Shomir Zayf ramazon sizlarni kanalda ko'rib turganimdan juda ham xursandman yuqorida videoni ko'rdingizlar bundan oldingi bir nechta videolarimizni ham ko'rgan bo'lsalaringiz, ya'ni muhiddin aka haqida video qo'yayotganmiz qo'yyapmiz xullas akalar yuqorida videoni ko'rgan bo'lsalaringiz ya'ni muhiddinaka haqida bir nechta videolar ham chiqardik bu paytgacha ham yana videolar chiqarishga harakat qilyapmiz va tushuntirish ishlari olib borishga harakat qilyapmiz ya'ni pросто a chiqarib qo'yibmaz mana shu haqida nima bo'lyapti nima qo'yyapti ahvoli qanday yana nimalar bo'lyapti o'sha haqida ham ozgina videolar qilishga harakat qilyapmiz bir nechta akalarimiz telefon ha, ham qilib so'rashyapti hammasiga rahmat xullas ha, mana bugun ham e, dializga borganini e, va o'sha yerda ozgina bo'lsa ham video syomka qiligani haqidagi videoni qo'ydik bu yerga ozgina video qo'yilgan to'g'ri judayam kam bo'lsa ham ozgina bo'lsa ham bor e, u yerda turib video olishni o'zi bir jasoratligi haqida men bildim chunki dializ qildirgan insonlarni bormi bu holatga tushganlar bormi bizni ko'ryaptimi mana shu videoni ko'ryaptimi ko'rmayaptimi bilmadim yoki mana shu haqida xabar borlar bormi unisini ham bilmadim lekin men bu narsani o'qib chiqdim dializ degan narsa nimahaq nima ekan qaysi paytda bo'ladi qancha vaqt bo'ladi ma'lumotlarda o'qib chiqdim juda judayam ko'p ma'lumotlar ekan hozir ishdan kelib bir yarim soatlarcha o'qidim juda judayam qiyin ahvolga tushib qolgan to'g'risi juda judayam keng ma'lumot berilgan albatta u kitobiy tilda bo'lganligi uchun uncha tushunarsiz tushunarsiz joylari ham ko'p o'sha uchun men ozgina joyini tushuntirishga harakat qilaman xullas dializ degani qonni mana shu buyrak buyrak ishlamay turibdi o'shani o'sha uchun hamma zaharlar hamma joyga tarqalib ketmasligi uchun bir necha kunda qonni tez tez filtrlab ya'ni qonni bir bittasini chiqarib ikkinchi tarafdan qu'yadi qonni filtrlab beradigan narsa ekan bu yerdagi apparat yuqorida ko'rgan bo'lsalaringiz o'sha apparat shunaqa qilib beradi yana qo'lida ham apparat bor uni ham ko'rsatganmiz yuqorida e, bundan oldingi videoda ko'rsatganmiz balki bunga ham qo'yib qo'yarmiz qo'lidagi apparat ham albatta yordam berib turibdi hozircha va bu holda yurish juda yam qiyin dializdan keyingi ahvol juda yam yomon bo'lar ekan bosh og'rig'i qayt qilish istitma ko'tarilishi yana bir nechta narsalar yozilgan kecha men o'zim ham bu narsani guvohi bo'ldim muhin aka bilan gaplashganimda ikkita uchta savol berganimda aka hozir umuman video qilishga yoki gaplashishga toqatim bo'lmayapti boshim aylanyapti deb aytdi de, judayam ovozi avası, ovozidan ovozidan o'zi ma'lum qanaqaligi qanday holatda menga gapirganligi va o'zim ham hijolat bo'lib ketdim shu e, uchun bugun mana shu narsani o'qib chiqishga harakat qildim va o'qib chiqdim e, hurmatli akalar e, yordam bersalariz juda judayam xursand bo'lardik hech bo'lmaganda yuqoridagi iltimoslar e, bilan ya'ni layklar bilan va поделиться qilishlari bilan e, bizni siylasangiz juda yam xursand bo'lardik bir insonni e, uyini nurga to'ldirgan bo'lardik hammaga rahmat yuqoridagi iltimoslarimizni bajarayotganlarni hammasiga rahmat sog' bo'linglar salomat bo'lingizlar hammaga rahmat deb qolamiz boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilib qolamiz agar kim kimlar ehson qilayotgan bo'lsa biriga ming million bersin shunday bersinki uni bajarolmay qolsin hammalarizdan alloh rozi bo'lsin hammalaringizga rahmat yuqoridagi kartalarimiz ishlab turibdi telefon nomerlarim ishlab turibdi agar menniki men bilan kimdir bog'lanmoqchi bo'lsa nimalardir tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa har bir opisaniyalarga bizni telegram ssilkalarimiz qo'yilgan yo bo'lmasa yuqorida aknaa degan joyimizda ham telefon nomerlarimiz bor whatsapp whatsappvy whatsapp imo va shunga o'xshash barcha seytlarimiz bor yana kommentariyaga yozishlaringiz mumkin barcha tushunmagan savollaringizni qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz hammaga rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling boshlaringiz omon yo'llaringiz rovon bo'lsin hammaga katta rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling